Olmaliq kon metallurgiya kombinati tarkibiy bo'linmalari ichida birinchilardan bo'lib o'z ishini boshlagan 2-chi mis boyitish fabrikasi joriy yilda faoliyatining 70 yilligini nishonlamoqda. 23 avgust kuni metallurg madaniyat saroyida korxonaning yubiley sanasiga bag'ishlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. 2-chi mis boyitish fabrikasining 70 yilligi munosabati bilan o'tkazilayotgan taqdirlash marosimida ko'rishtirganimizdan benihoya baxtiyormiz. Tadbir avvalida ishtirokchilarga fabrika faoliyatining shonli tarixi aks etgan videorolik namoyish etildi. Но неизменным осталось одно – сплоченный трудовой коллектив МОВ-2. Olmaliq kon-metallurgiya kombinati boshqaruv raisi senator Abdulla Xursanov 2-chi mis boyitish fabrikasi mehnatkashlarini samimiy qutlar ekan, kombinatning ishlab chiqarish rejalarini yuqori ko'rsatkichlarda bajarilishida ularning o'rni naqadar muhimligini ta'kidlab o'tdi. Hammalaringiz sog' bo'lsinlar, kirib kelayotgan mana shu mustaqillik bayramlarimiz bilan yana bir bor hammalaringizni tabriklayman. Bayram tadbiriga Respublika konchilik va metallurgiya sanoati faxriylar kengashi raisi Aleksandr Farmonov, Navoiy kon-metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati investitsiyalar departamenti boshlig'i Ne'mat Ro'ziyev hamda xorijiy kompaniyalardan mehmonlar tashrif buyurishdi. Yurtimiz ravnoqi, xalqimiz farovonlik yo'ldagi ser mashaqqatli va mas'uliyatli ishlaringizga ulkan zafarlar tilaymiz. Bayram dasturida umrining asosiy qismini korxona ravnaqi yo'lida baxshida etgan, sidqi dildan mehnat qilib, hamkasblariga o'rnak bo'lib kelayotgan 6 nafar xodimlarga turli darajadagi konchilik shuhrati ko'krak nishonlari, 30 dan ortiq ishchilarga faxriy yorliq va qimmatbaho sovg'alar topshirildi. 2-chi mis boyitish fabrikasi chiqitlarini taxlash uchastkasi boshlig'i Jumanov Askarbek Xudayqulovich taqdirlanadi. Gudroq qarsaklaringiz. Mana bugungi sanada 2-chi mis boyitish fabrikasining 70 yilligi munosabati bilan bizni fabrikamiz boshlig'i, kombinatimiz rahbari mehnatimizni, mana shunday qilgan ishlarimizni qadrlab, mana shunday e'tirofga loyiq deb bilgan ekan. Men bularga chin dildan, chin qalbimdan minnatdorchiligimni bildiraman. Qolaversa, bu e'tirof faqat meniki emas, butun jamoamizniki deb hisoblayman. Butun jamoamiz bilan qilgan mehnat, qilgan ishlarimizning natijasi deb bilaman. Bu e'tirof kelajakda yoshlarimizga, ishchilarimizda yangi shogirdlarimizga namuna bo'lishi uchun harakat va mehnat, mana mehnat qilgan elda aziz degan gap bor. Xuddi shunday mehnat orqali erishish mumkinligini aytib o'tmoqchiman. Kelajakda yana kombinatimiz ravnaqi uchun, O'zbekiston Respublikasining ravnaqi uchun harakat qilsa, mehnat qilsa, mana shunday yutuqlarga erishsa imkoniyat mavjud deb bildirmoqchiman. Barcha jamoamizni, sanoat chiqindilarini to'plash uchastkasi jamoasini, 2-chi mis boyitish fabrikasi jamoasini, rahbariyatlarimizni hammasini chin qalbimdan bugungi qutlug' sana bilan tabriklayman. Shu kuni 51 yil davomida fabrikada faoliyat yuritgan, hozirda keksalik gashtini surayotgan To'lqin Ota Qo'chqorov hamda ko'p yillardan beri korxonaga mehnati singan va hanuzgacha ishlab kelayotgan Abdunabi Usmonovlarga O'zbekiston Respublikasi konchilik va metallurgiya sanoati faxriylari kengashi tomonidan faol faxriy ko'krak nishonlari tantanali ravishda taqdim etildi. Metallurg madaniyat saroyi badiiy havaskorlik jamoalari va xalqimiz suygan taniqli estrada yulduzlarining jozibali chiqishlari barchaga yuqori kayfiyat ulashdi. Nozik nihol bo'yingdan janona qiz janona. Bayram tantanalari to'kin dasturxon atrofida davom etdi.